Aziz vatandoshlar, meni 2 yillik orzuyim amalga oshyapti. Sizlar sababchi shu yo'lga yetib kelishimga. Meni yana bir bor qo'llab-quvvatlab duo qiling. Ilohim yuzim yorug' bo'lib, shifo topib yurtimga qaytishlik nasib qilsin. Qizimni bag'rimga bosay. Darhaqiqat, sizlarning yaxshi insonlar ko'magida sinimizni orzularini amalga oshirib Turkiyaga yetib keldik. Rahmat shuncha ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Oilasida hech kim bemor bo'lmasin. Ertaga Gulmirani operatsiyasi. Endi biz sizlarni duoyingizga muhtojmiz. Iltimos, shu videoni ko'rdingizmi? Birinchi o'rinda like bosasiz. Kommentariyada duolar, yaqinlarni, duogo'ylarni belgilaysiz va yuzlab odamga tarqatib qo'ying. Qaysidir taqvosi go'zal insonning duosi ijobat bo'lib, Gulmira operatsiyadan chiroyli chiqsa, biz xursandmiz. Inshaalloh. Aytishadi-yu, ko'p pul bilan ham hech narsani hal qila olmaymiz, lekin duo bilan hal qilsa bo'ladi deyishadi-ku. O'shuncha duo qilinglar, jamoat duosi naqd. Inshaalloh Gulmiraxon oyoqqa turib ketsinlar. Xudo xolasa mana Gulmirani o'zi ham tabassum bilan kulyapti. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bizning yo'limiz yaxshi yo'l. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz.